Bir kishi zamonamizda bo'lgan ishlardan katta bir kompyuter kompaniyasiga shu ish joyi borligi haqida bir e'lon bor edi, kirmoqchi bo'ldi. Farroshlikka. Boshqa ish qo'lidan kelmaydi, faqat farroshlik. U bilan suhbatlashib, uni ishga oladigan kotib buni chaqirdi, o'tirib suhbat qildi, savollarga javob berdi. Haligi kotib aytdi: "Mayli, biz siz bilan bog'lanamiz, qabul qilingan, qilinmaganingizni xabarni beramiz, e-mailingizni bering bizga" dedi. E-mail pochta. Nima, kattalarga aytyapman. E-mailingizni bering dedi. Haligi odam aytdi: "Meni e-mailim yo'q" dedi. E, shu zamonda, shu asrda yashab turib, e-mailingiz yo'qmi sizni dedi. G'arb endi bu. Ha, yo'q dedi. Bo'ldi, qabul qilinmadingiz, chunki asringizdan orqada qolib ketibsiz dedi. Farroshlikka ham yaramadi. Endi qo'lni tushirib o'tirish kerak-da. Bo'ldi endi men bu yana farroshlikka ham yaramayman. Yo'q, u himmati bor odam edi. O'ylandi, bozorga borib turib bir коробка pomidorni 10 dollarga sotib oldi. Maydalab ko'tarib yurib sotdi. Bu yoqqa yugurdi, bu yoqqa yugurdi, 12 dollar qo'lida pul bo'ldi kechki payt. Xursand. Shu 2 dollarga ishlaymanmi endi? Deb turib bo'ladi-yu. Bolalarimizni ishtahosi bo'ladi, himmat emas. Sen ishlab turaver kuniga 200 so'mdan. Alloh u yog'iga bir yo'l ko'rsatar desa, ya deydi. To'g'rimi? Bu сразу kuniga 100 dollardan ishlash topish kerak. Mana Rossiyaga jo'nat pul jo'natib o'rasizlar bolalaringlarda. O'sha yoqqa borib ularni olib ishlatayotgan haligi работодатель lar bilan gaplashinglarda, na tilni biladi, na hunari bor, na cho'ntagida puli yo'q. Burada birodarga pul jo'nat. Osoqol, amma hunar bilan jo'natuvdingizmi? Yo'q, til bilanmidi? Yo'q, puli. Nima qilib turing? Eshitinglar ikkinchi tomonda. Bu odam qo'lini tushirmadi. Shu 2 dollarga qanoatlandida, ertasi kuni borib 2 коробка sotib oldi. Yugurdi, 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 sotdi. 2 коробка dan yaxshiroq foyda qoldi. Haligi ishni qilib uddasidan o'tgandan keyin himmati yana ko'tarildi. Ular shu ish bilan rostmona shug'ullandi. Bir muddat o'tgandan keyin shu shahardagi yaxshigina meva-cheva tarqatadigan odamlarning bittasiga aylandi. Shirkat ochdi, firma ochdi. Qo'lida pul bor, qo'lida odamlar ishlaydi. Endi o'ziga yetarli bo'lib qoldi. Qo'lini tushirib olmadi muhimi. Keyin o'ziga o'xshab shu bir firmasi bor odam bilan gaplashib o'tirdi-da, gap tugagandan keyin haligi odam turib ketayotib, e-mailingizni berib qo'ying menga dedi. Ya'ni bitta firmani boshlig'i e-maili bo'lishi kerak. Pochta bo'lishi kerak, elektron pochtasi. Dedi haligi odam, meni e-mailim yo'q dedi. E-mailingiz bo'lmay turib bitta firmani yurgizyapsizmi? E-mailingiz bo'lganda nima bo'ladi dedi. Unda farroshlik qilayotgan bo'ladi dedi.